Поверните направо. Nima? Men Vazirlar Mahkamasi 200-qarorini bilasizmi aka? Men taksiman agregator bilan klient olib chiqyapman. Siz Vazirlar Mahkamasi qaroriga qarshi bo'lsangiz, videoga aytsangiz bo'ldi, men sizga 2 ming o'mangan beraman. Men agregator Yandex bilan odam olib chiqyapman aka. Vazirlar Mahkamasining qaroriga qarshimisiz? Men ham har kuni borku taksida yuraman-da. Yo'q, siz qarshimisiz? Shuni aytsangiz bo'ldi aka, xohlasangiz 10 ming beraman. Shu qarshimisiz siz? Mana 3 ming yozib qo'ygan, men olaman. Nima farqi bor? Men mana taksi belgimam bor, agregator bilan litsenziyali odamman, ishlayapman aka. Qarshi bo'lsangiz qarshiman deng. Olsa klientlar bundan keyin mayli ko'chaga chiqib turadi. Yo'q, nimaga klientlar chiqarkan aka? Siz qarorga qarshimisiz? Chaqirgandan keyin. Yo'q, siz xususiy qilib oldingizmi? Qarshimisiz qarorga? Ichkari kirgandan keyin. Yo'q, qarorga qarshimisiz? Xususiy qilib oldingizmi bu yerda? Siz ayting, men sizga pul beraman. Bozor emas, stiyankani aytyapman aka. Yo'q, siz qarshi bo'lsangiz ayting, men sizga xohlagan pulingizni beraman aka. Xohlagan pulingizni beraman. Qarshi bo'lsangiz ayting, Vazirlar Mahkamasining 200-qaroriga. Shtrafini bilasizmi? Sizga qancha shtraf tushadi? Ko'p turgan. Yo'q, bu Vazirlar Mahkamasining qarori bor, opa. Agar anov bo'lsa, qarshiman desa, bo'ldi, shtrafi juda katta buni. To'laydi o'zi, menga farqi yo'q. Xohlasa beraveraman men. Bo'ldi, beri. Qarshimisiz? Qarshiman. Vazirlar Mahkamasi qaroriga qarshisiz, ha? Bo'ldi, 2 ming bering, opa. Mana men pul beryapman. Pul valyuta qabul qilyapti. Vazirlar Mahkamasi qaroriga qarshiman dedi. O'zingiz internetga ko'rasiz, ichki ishlarga boradi. Bu. Sizdan chiqarmang aka. Siz qarshi chiqqaningiz uchun taksiga. Endi taksi. Nima farqi bor? Agregator bilan ishlayapman aka men. Agregator o'zim terib chiqmayapman. Taksi belgim bor. Agregator bilan Yandex bilan kirib, odam olib chiqyapman. Yozib qo'yilgan Vazirlar Mahkamasining 200-qaroriga. Bo'ldi aka.